Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bozor oshxonasidagi qiz. 41-qism. Otamni dam yaxshi ko'rib, rahmim kelib ketar, ham yomon ko'rib, shu kunlarga tushganidan g'azablanardim. Kimdir aytgandi, qamoqdan asrab qolgandan ko'ra qamoqda shart-sharoit qilib bergan osonroq. Buning uchun Shumrodga eson-omon yetib olishim, pullarimni qo'lga kiritishim kerak edi. Otamni qutqarish yo'lida tubidan kesilgan qonun daraxtlari, jinoyat botqoqliklari, qamoq panjaralarini va'da qilayotgan qalin tumanlar u tutunlarga qorishiq, xosiyatsiz vodiy yastanib yotardi. Kurtkamni yoqasini ko'tarib, o'tkinchilarga qo'shilib uyga yaqinroq bordim. Militsiya xodimlari ikki kishini kishanlab olib chiqishdi, keyin otam ko'rindi. Bukchayib qadam tashlar, oqsoqlanar, alanimalar deb g'uldiranardi. Mashinaga chiqarishayotganda yuz ko'zini ko'rdim u seskanib tushdim. O'rnini boshqa odam bo'lganida balki tanimasmidi? Qorayib ketgan, yirtilgan joylardan qon oqayotgan, yuz tarvuzday shishib ketgan qovoq. Ko'zi oqib chiqmaganiga hayron qolasan kishi. Mana buni vahshiylik desa bo'ladi. Mana buni itlik desa, hayvonlik desa, nima desa yarashadi. Boboshini kuchi yetmagach bir necha kishi birgalikda do'pposlashgan. Qo'l oyog'ini bog'lab hushidan ketguncha urushgan. Ustiga suv sepib, so'ngra yana do'pposlashgan. Yana va yana. Yo'qsa otam tik oyoqda turib bu qadar ko'p jarohat ola olmas edi. Shimi yirtilib ketgan, qo'li ham singandir, shalvirab turibdi. Tomosha talablari orasidan sirg'alib chiqib, Oqbobo ko'chasi boshiga qaytib keta boshladim. Ovozimni chiqarmaslikka urinib, xong-xong yig'lardim. Otam shunday bo'lsin debdimi? Nashani ham o'z ixtiyori bilan olib kelmaganiga aminman. Aminman. Axir kartoshkadan ancha-muncha daromad qildi. Halol tijorat bilan boyib ketish mumkinligini ko'rdi. Bilmadim. Mirzamatning qutquvsiga nega uchib qo'ya qoldi ekan? Qarzdor odam qarzini uzish uchun nasha furushning nashasini sotib berishi kerakmi? Bu qaysi mazhabda bor o'zi? Mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi-ku. Ertaga shoirdan qarz olsa, she'r yozishiga ko'maklashishi kerak ekanda, a? Yo al-Hazar. Dilhayo ahvoli ruhimni tushunib, yonimda jimgina odimladi. Keyin Zafar aka, Xudoga shukr qiling dedi. Har holda tirik ekanlar-ku. Bundan battar bo'lishi mumkin edi. O'zingiz ham yaxshi tushunib turibsiz. O'lmadi. Rahmat deyishim kerakmi? Yo'q. Hozir Gulchinikiga borib, to'ng'izdan bo'lgan qassobni majaqlab o'ldiraman. Nega boya indamadim-a? Benzin quyib, yoqib yubormaymanmi? Uchchalasini ham qoniga belasam ochiq jangda beladim. Bo'larchi. Yig'lab yubordim men. Ko'rdingiz-ku? Ko'rdingiz. Ulardan farqingiz ham shunda Zafar aka. Bo'riga aylanish kerak bo'lgan joyda bo'riga aylanaman. Bo'lmasa ertaga boshqa narsaga ham aylanarkansiz-da. Ketamiz Zafar aka. Siz bilan Shumrodga borishga roziman. 300 millionni olvolaylik. Mashinalar boshqa yo'ldan ketishdi. Ortimga qaradim. G'ishtin uy, baxtsizlik makonining yuragi. Menga boqib turgandek tuyuldi. Yashash baxtli bo'lish uchun kurashishdan iborat jarayon ekanligini angladim. Kim jangu jadallarga kuchini ko'rsatish, shunchaki dushmanni yengish, yerparchin qilish, mutlaq g'olib bo'lish uchun kirsa, shubhasiz yutqazadi. Yutqazganlardan baxtli insonlar chiqishi esa amri mahol. Baribir u qayerdadir yutishi shart. Yaxshiyam qilichini qayrab qish kelgan ekan. Burkani bolsang hech kim ajablanib qaramaydi. Ibining zarbalardan so'ng lo'qqilayotgan yuzim ruhiyatimni sustlik va mujmallik ummoniga cho'ktirib bormoqda edi. Shahardan qanday chiqib ketamiz? So'radi Dilhayo. Ovqatlanib bo'lganimizdan so'ng yelka qisdim. Iroqlidan qanday ketish mumkin?
Shoh bekatga boriladi. Shumrodga ketayotgan ulovlardan biriga o'tiriladi. Tamam. Pasportingiz o'zingizdami? Pasportsiz qanday qilib pulga boraman, Dilxayo? Yashirib qo'yganingiz yaxshiroq. Pasportnimi? Ha. Sezishimcha ular selni siz tomonga ham burib yuborishgan. Qanaqa sel? Tushuntiribroq gapiring, iltimos, ko'ryapsiz-ku, boshim og'riyapti. Hozir esa dardingiz otangizda, dedi qiz. Shumrodga o'ta ehtiyotkorlik bilan yetib borishimiz kerak. Chiptalarni tortib olishni maqsad qilganlar sizni ushla olmadi. Lekin siz qassoblarni dabdalasini chiqardingiz. Haligacha iroqlida ekanligingizga bundan ortiq dalil yo'q. O'zlari butun shaharni titkilab topish olmadimi? Endi militsiyaga murojaat etadi. Nasha bilan qo'lga olingan shaxsning o'g'li shaharda bezorilik qilib yuribdi. Unda ham bir gap bor deydi. Ehtimol, lotariyalar o'g'risiga chiqarsiz. Jonimdan to'ydim. Siz bularni nimaga qarab taxmin qilyapsiz? Ularning boshida dadam turibdi. Aybdorona so'zladi qiz. Dadangizni qo'lidan keladi, to'g'ri. Yuzimni chetga burdim. Lekin nima bo'lganda ham chaynaldi u. Pullar kim biladi? Dadamga ham tegishlidir. Axir, g'oya u kishiniki. Jackpotni qanday yutish xayolingizga ham kelmagandi. Bu bilan nima demoqchisiz? Adashmasam, kecha ham shu mavzuda gapirgandingiz. Dilxayo qo'lini cho'zdi. Pasportingizni bering. Sumkamga qo'l solib, so'yilni uloqtirib yubordim. Keyin pasportni paypaslab topdim. Nima qilmoqchisiz o'zi? Nima qilardim, yashirib qo'yaman. Adashmasam, iroqli militsiyalarida suratingiz yo'q. Sizni tashqi ko'rinishingizga qarab yoki pasportingizdan ushlash rejasini tuzgan bo'lishlari mumkin. Sizni ham dedim men. Buni u o'ylagan, lekin birovni og'zidan eshitganda tahdidning qora sharpasi yanada kattalashib ko'rinardi. Shu vajdanmi ko'zlar pirpirab ketdi, dedi. Lekin bularni tiliga, shevasiga tilim oz-moz kelishib qolgan. Pasport so'rasa, qarindoshimnikiga pasport olib kelmayman deyman. Shumrodlik ekanimni aytsam indashmaydi. Menchi, sizga ham eski bahona. Abjag'i chiqqan basharam har qanday eski bahonani yo'qqa chiqaradi. Xavfsalam pir bo'ldi, biroq baribir bekatga ketaverdik. Go'yo tepalik uchiga chiqib, atrofdan yo'l qidirmoqchi bo'lgan sayyohlardek o'rmalab boryapmiz. Aniq bir qaror yo'q. Yo'limiz bir, taqdirimiz ham, deya uni oxiri yengil quchib qo'ydim. Vaqt peshindan o'tgan edi kechqurun 5 gacha Shumrodga mashina qatnashini eshitganman. Qor qalinlashganda katta yo'lda yo'lovchi mashinadan umidvor bo'lish befoyda edi. Suvni ko'rmay etik yechma deyishadi, balki bekatda tinchlik tur degan ilinchda taksi chaqirdim. Bular shahardan chiqib ketishimizga osonlikcha qo'yib bermaydi, shivirladim yo'lda Dilxayoga. Haqiqatdan ustalik qilishimiz kerak. Bekatga yetmasdan tushib qolamiz. Yakka-yakka boramiz. Siz meni tanimaysiz, men sizni. Oldinroqda yurasiz. Dilxayo bosh qimirlatib qo'ydi. Agar bizni militsiya xodimlari tutib olsa, u hech nima yutqazmasligini o'yladim. Darvoqa qizni qaysi gunohi uchun hibs etishadi? Otasi jonajon shahriga ketishga qo'ymay majburan erga bermoqchi. Bobosh kuch ishlatdi ehtimol qonun kitoblarida. Mening muhabbatim ham allaqanday bir jinoyat. Masalan, qiz o'g'irlash, aldab avrab olib qochish mazmunidagi bema'ni bir bandga mos kelib qolar. Qizni otasidan, boboshdan, mendan himoya qilishadi. Serg'alva Shumrodga emas, Samarqandga kuzatib qo'yishadi. Xudo ko'rsatmasin. Meni qo'lga olsa, to'kkan qonlarim uchun kamida 5 yildan so'ng yo'lga chiqishim ham ehtimoldan xoli emas. Omad qushi yana meni eslasa, dedim-u, gapimni tugatishga iymanib qoldim. Odam qushi deysizmi? Qulog'ini tutdi Dilxayo. Mashina qor uyumi yonida to'xtadi. Dilxayo lip etib tushdi va shoh bekat sari zing'illab jo'nadi. 41-chi qism tugadi. Muallif Azamat Korjovov.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.